yaşında oğlum var, tekrar oğlum. Vaziyetlisini keşke. 5 vakit namaz okuyordu. Maşallah. Bize de görsen ki içeride bu 5 vakitler özleştirişte senin kalırlar bu maşallah. Ustazlarından da bu nedir? Hem ben vaktiçe fotoğrafı krasında yapınca yapınca çıkamaz namaz okuyordu. Namazlandı mı? Yo, namozlarni o'qishga ta'siri yo'q o'zi. Qaytanga namozlar odamni o'qishiga, ya'ni bolani o'qishini tartibga soladi. Maktab nechida boshlanadi? 8 dan? 9 danmi? 9 gacha bomdod nechida o'qilyapti? 6 da. 5:30 da turgusangiz, bola bomdod o'qisa. 5:30 da tursa, 6 da bomdodni o'qisa, 6 dan 9 gacha dunyoni darsini qilsa bo'ladi. Ertalab saharda juda barakotli dars bo'ladi-da. Hozir endi uni namoz o'qitmay qo'ysangiz 8:30 da turadi u. Peshinni nechigacha maktab? 2:30 gachami? 4:30 gacha ham o'qisa bo'ladi hozir. Namozdan to'smang. Namoz o'qisin. Maktabiga ta'sir qilmaydi namoz. Lekin namozni bahona qilib men o'qimadim deyish bolani o'zidan. Unga tushuntirish kerak, namozni nima uchun o'qiyotganligini tushuntirish kerak. Sizning gapingizni ikki qilmasligiga rahmat, tashakkur, bolangizni yaxshi tarbiya qilibsiz. Siz bolangizni gapingizni ikki qilmasligidan foydalanib, namozini emas, boshqa narsalarni tashattiring uni. Boshqa, ya'ni shariatga xilof ishlarga aralashayotgan bo'lsa, uni tashlang deng. Namozni Alloh buyurgan. Allohning buyrug'ini siz tashattirmang. Namozini boshlasin. Juda yaxshi mutaxassis chiqadi sizni o'g'lingizdan. Otasini rozi qilgan farzandni keyinchalik hamma ishiga Alloh barakat beradi. Alloh taolo xayrli qilsin, namozni boshlasin. Salomat bo'ling.